Hoy. Bezovta qilmadimmi? Bemalol, aka. Qahvadan ol. Ol, ol, uyalma. Rahmat. Xo'sh. Qalaysan? Rahmat, aka, потихоньку qolgan joydan sekin. Qiyin bo'lyaptimi? Ha, aka, har kuni kechasi bilan beton quyib charchayapmiz-da. Ha? Qiyin bo'lyapti. Maylimi senga bir ikki og'iz so'z aytsam? 5-6 ta aytsangiz ham mayli, aka. Sen judayam zo'r insonsan. Aka, u menda u, aka. Hozir hayotingda nima bo'layotganiga qaramay, sen har tong o'rningdan turib oldinga intilyapsan. Ha, endi, aka, pul kerak, iloji ham yo'q-da. Mana bu katta jasorat. Sen mard va kuchlisan. Bilaman, aka, bilaman. Unutma, Nimani unutmay, aka? Yaratganni senga nisbatan albatta rejasi bor. Inshaalloh, akam. Maylimi? Seni bir quchoqlay. 100 metr tepaga chiqib kelsangiz, mayli, aka.